Hammaga salom, do'stlar, men sizlar bilan, men yana Shahar Bugun sizlar bilan men juda do'stim bilan telefon juda. Alo, do'stim. Vo, oshna. Tezda telefonga kirib, YouTube'ga kirdi, yomon narsa bo'lyapti. Yo'g'i. Bu shaharda, o'rmonda juda ham katta qor bo'roni kelgan. Tezda hamma unga burkinglar, narsalar quringlar. Yaqinda bu juda ham virusga juda ham ko'payib ketdi. Bular hammasi bitta bo'lib, hammasi bo'ron bo'lib chiqyapti. Shuning uchun hamma tezda burkutlar qurish kerak. Bu odamni parchalab tashlaydi. Shuning uchun tezda boringlar. Yo, vassam, nega, nima bo'lyapti? What the fuck? Alo, Oshini ko'rdingmi? Ko'rdim, what the fuck? Men o'zim tayyorlanyapman. O'zim Bo'pti, men tayyorlanaman. Men burkutdaman o'zim. Ketdimi? Burkutdaman. Tayyorlanaman. Artık burada do'stlar, bo'lmasa tezda qurmasak bo'lmaydi. Sizlar like, obuna bo'lsanglar. Ketguncha quramiz va sekin sekin chuqur qurmasak bo'lmaydi, chunki juda Yo, yomon. usta, nega? Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan aka. Bugun sizlar bilan men aka, nima bo'pti? Bo'ron keldi. Yo'q. Birinchi marta bo'ron kelyapti biz anaqamizga. Birinchi marta. Da, kelyapti. Kim aytdi? Ali Aliga anaqa aytdimi? Axbor. Axbor. Yo'q, Ahror emas, jin Umid aytyapti-yu. Umid aytyapti. Umidmi? Umid ikkichi bor, o'sha aytyapti. Ikkichi emas, oshnam bo'ladi. Nima ikkichilayapsan? Вообще, aka, короче, rostdan men ham Minecraftga tayyorlanganman. Ura shu. Senga ham YouTube'ingga keldim. Ha, You, what the fuck? Ketdi hammaga. Ana virus bo'lib ketdi. Virus bo'libdi ekanda. Minus emas, virus. Ha, virus chiqibdi. Minus. Virus. Virus. Mana oq bo'lyaptimi kameramiz? Anaqa anavi anaqada virus. Aka, yetadi, kichkina. Men ham вообще kichkina qurdim. Ne, quyoshni pasaytirib olaylik. Ey, bilan necha minut bo'ldi? Aka, yetmay qolishi mumkin. Hali bezatishinglar bor. Do'stlar, ekranimiz oq bo'lyapti. Nima bo'ladi? Minecraftdan shekilli anavi virus. O'zi shu do'stlar, o'zi shu mana shu Minecraftimizni o'chirib yuborishimiz to'g'ri kelyapti. Nimaga desanglar, chunki g'alati narsalar bo'lyapti bu Minecraftga. Do'stlar, virus tushgan yo virusdan rostdan ham qor bo'roni virusdan kelyapti. Telefon Usama, rostdan bu Minecraftni o'chirib yuborib, Zafarni Minecraftini, Rekka Yuzubini Minecraftini o'ynashimiz kerak. Ну да, lekin birinchi o'rinda nima qilish kerak, aka? Mu bo'ronni o'tib olsak bo'ldi. U yog'i Do'stlar, sizlar bilan keyin biz yangi Minecraftda video olamiz. Rekker 2 uzubi bormi? Ha, asha. Nomi ham esimdan chiqib ketibdi. Rekker 2 uzubi de Minecraftda olamiz. Chunki bilasizlar, uniki rang-barang, o'shaning uchun menga sal yoqmay turyapti. Rekker 2 uzubi, tabriklab qo'yaman, 1 million obunachi qilibsan. Молодец. 2000 Bu ta. bola ham juda qiynalib yig'di. Biz ham 2000 ta qilishimizga yordamlashsak, u уже 2000 ta bo'ldi deb o'ylayman. Internetimiz yo'qda, do'stlar, biz ana shuning uchun anaqa qilolmayapti, kirolmayapmiz. Internet borishga bor, ammo lekin nima bo'layotgan bo'lyapsa, shu nima qilyapmiz? Mashinadan keyin bu Do'stlar, bitta narsani ham aytmabman. Mana shu kundan keyin, bir haftadan keyin ham bo'ron bo'lgan. Bo'ron, lekin u kichkina bo'ron bo'lgan. Endi kichkina bo'ron bo'lgan. Unda ham anaqa katta katta anaqa qor bo'lalar kelgan. Lekin u o'tib ketgan birpasda. Uyda ham qistinglar bo'laveradi. Uyda endi uy buzilib ketadigan holatda bo'lmagan. Lekin bunisi juda ham qattiq bo'lyapti. To'ppa-to'g'ri. Men bunaqa qattiq bo'lmasligini bilmasdim ham. Lekin bilmadim. U virus asha aytib boryotgandimda shekilli. Nima qilibman, tavba qilib. Odamlar zerikib qolmasin. Nima qilibman? Ayt. G'alati Videoda yapsan. anaqa qiling, videoda. Dedingmi, mol. Do'stlar, menga to'xtatib qo'y, aka deb turib gapiryapti. Unda degani anaqa ekan, viruslar ular anaqa bo'lar ekan, anaqa bo'lgan ekan. Yomon gapirib qo'yma. Yo'qsa man but bo'lasan. Yana kene. Do'stlar, sizlar layk obuna bo'lmasni unutmanglar, chunki biza videoda kam chiqaryapmiz. Wow. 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 Polni almashtirmay qo'yavering, aka, nima? Almashtiraman. Nimaga? Bemalol, vaqtimiz yetadi. 5 minut bor hali. Bezatishga ham yetadi bemalol vaqtimiz. Do'stlar, nimaga o'qdan qildingiz deganlar bo'lsa, temir ham anaqa ham kuchli emas, anaqa nima deydi? Nima deydi? Oltin ham bundan kuchli emasda, temir kuchli. Telefon qani? Telefon, telefon. Opa. Alo. Alo, do'stim. Ha, do'stim. Ha, jigardagi do'stim. Oshna. Ha, do'stim, qalaysan? Oshna. Oshna, kech paytgacha yurgin. Men senga maslahatim. Kech paytgacha, kech payt boshlanyapti уже. Kech payt boshlanyaptimi? Kech payt boshlanyapti, do'stim. Bo'l tezroq. Bo'pti, jigardagi do'stim. Jigarim, o'lib qolma yana. Jigarim meni, jigarjonim. Do'stlar. Siygagim meni. Bo'pti. What the fuck? Yo'qsa ardoqcha. Do'stlar. Aldamayapti-yamu. Do'stlar, to'g'risini aytsamchi, do'stlar, anaqa shunaqa rostakamiga shunaqa do'stlar bor, jigardagi do'stim deb gapiradigan bor. Meniki ham bor. Bu ham bilsanglar, Rekker 2 uzb eng yaqin do'stlarimdan bo'ladi. Shunaqa o'zi, shunaqa. Abdushi Rekker 2 o'zimi. Поддержка damiz. 2000 ta bo'l. Давай. Поддержка qilib yuboringlar. Поддержка qilib yuboringlar Rekker 2 uzbni ham, bizni ham поддержка qilib yuboringlar. Shu videoda, agar shu video, mana bo'pti. Man 50 ta deyman, yo'q, mana bo'pti, 100 ta demayman. 50 ta demayman. Mana shunga 30 ta layk qilib bermasanglar bo'lmaydi. To'g'rimi? Bo'lmaydi, rost. Bo'lmaydi, rostmi? Nima qonun yo'q. Kech payt tushdi. Uy, kech payt tushdi. Bo'ling. Tez Alo. Ey, jigardagi do'stim. Kech payt tushdi. Aa! Cho'ti. Menimcha tezroq bo'lishmasam bo'lmaydi. Baqirdi do'stim. Jigardagi do'stim. Do'stim. Tezroq, tezroq. Nima bo'lyapti? E? Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Shu Aziz aka. Hazillashib do'stlar. Reaksiyalar ko'rmoqchi. Do'stlar, hali bo'lmaydi. Hali bo'lmadi. Hali 98 788 06 88 09. Aka, ota. Alo. Alo, oshna. Bo'ldimi? Ha, bo'ldi, biz tomon senga keladi hozir. İyi, nima bo'lyapti? Reaksiyalar ko'rmoqchi. Do'stlar, i voy. Ay, aka, nima bo'ldi? Yomon qo'rqinchli. Buncha sovuq u. Sovqotib ketdi. Oy. Qani, tashqarini bir ko'rsataylikchi. Ko'raylikchi tashqarini. Ay. Kech payt. Bu skelet kallasi, zombi ham o'libdi. Endi kiraman deyotgandi ekan bechora zombi. Voy, do'stlar, yomon bo'pti-yu. Qani, jigardagi do'stimga qilaychi, ish qilib o'lmagan bo'lsin-da. Qani do'stim? Qani do'stim? Voy. O'ldiraman. O'ldiraman. Alo. Alo, alo. Alo. Hey, nima qilyapsiz? Ey, boring! Do'stlar, shu bilan video tugadi. Yoqqan bo'lsa, layk, obuna bosinglar. Qo'ldan kelgan harakatlarni qildik. Yana kommentga "O'zidan o'zi bo'lmadi, siz yasadingiz" deb yozib yubormanglar, iltimos sizlardan. Biz buni yasashimiz bo'lsa ham, biz video oldik. Sizlar ham layk, obuna bosishni unutmanglar. Shunday kulgili va qiziq videolar chiqish xohlasangiz va obuna bilan laykni bosishni Ey, bola, unutmanglar. Bola, bola. Alo, Qilinglar, ha. bola. Bola, ey, bola. Hov. Bo'rondan qutildingizmi? Ha, qutuldim.